eng yaxshi so'z yozgan odam bo'ladi-da mana. Bo'ladi. Kimi so'zi ko'proq like yig'sa, mana kommentariyaga like bosadi odamlar fikriga qo'shilib. Yig'sa, shu odamni masalan 20 ga 5 navesi bo'lsa aka. Hop. 20 ga 5, 25 millionga bitadi, misol. Shuni 15 millionga qilib beramiz. Bitta odamnikini tanlab. Bo'laveradi. Bo'laveradimi aka? Bo'laveradi. Vang'illat. Xo'p, akalar, assalomu alaykum yana bir bor hammalarga. Xudo xolasa mana navbatdagi obyektni ham topshiryapmiz. 24 ga 26. Hozir ishlarni bir qator tanishtiramiz. Xudo xolasa videoni boshdan qurilish qilayotgan akalarimizga jo'natib, bittadan like deb bosib, ana ko'rdinglar, hozir ekranlarda chiqdi ham. Mana atrofda qanday tayyorlangan hammasini ko'rsatdim. To'liq ma'lumot berishga harakat qilaman. O'zbekiston bo'ylab o'sha aytilgan narxlar, Qirg'iziston, Tojikistonga ham ko'rib turgan bo'lsanglar, o'tamiz. Xudo xolasa o'tib uyoqlardan ishti qilamiz. Anchadan beri salkam 1 yildan oshdi birga hamkorlikda ish qilib kelyapmiz. Ishonchli. Obyemingizni qizig'i yo'q. Menda kichkinaroq bor edi, aka. Yo'q, farqi yo'q, boraveramiz. Kichkinaroq edi deb tortinadi ko'pchilik. Kiyazbe bunday ekanda, klientlar telefon qilyapti, agar dogovor qila olmasak, chaqirib qo'yib hijolatdan, hijolat bo'lishmasa, boramiz, o'lchaymiz, agar rizqimiz bo'lib qo'shilib qo'ygan bo'lsa, qilib beramiz. Farqi yo'q. Voha bo'lam, vodiy bo'lam, borib kelaveramiz. Tortinishimga yo'q akalar. Joyinglar bormi? Kommentga yozib ketinglar, javob ham beramiz. Bo'lmasa men, bo'lmasa akam javob beradi. Birinchisi sifatga, masalanda endi keyinchalik ham qanaqa bo'lar ekan deb o'ylashinglar mumkin. Xudo xolasa, nima deydi, tan jonimiz sog' bo'lib tursanglar, qilingan ish hali bir joydan bir telefon qilib bir narsa bo'lgan, mabodo bir narsa bo'lsa ham, mabodo peredelga qilinadi, u qilib beriladi. Shuning uchun borib turib usta o'zi tushuntiradi. Hamma yo'g'ini qanday ketadi, qancha qor yog'sa ham ushlab turadi, hammasini boshdan oxirigacha tushuntiradi. Hozir bir qator aylantirib ko'rsatib beramiz akalar. Sizlar videoga like bosib tursanglar, men o'zim kamerani olib olaman. Xo'p, bismillah deb bo'lmasa Ravshan aka boshladik aka. Ha, xudo xolasa. 24 ga 26 obyektimiz xudo xolasa topshirildi. Bu obyektimizni Ravshan aka necha puldan bo'ldi kvadrat endi hozir aka? Kelishgan holda bo'lyapti hamma joyda. Hozir bugungi narx ertaga yo'q, ertaga narx indinga yo'qda. Boramiz, sharoitga qarab kelishib qilinaveradi. Buni ancha bo'ldi dogovor qilganimizga. Buni devorlar ham yo'q edi bu yerda dogovor qilgan paytimizda. Zakat to'ka qilib uyimda turaversan ekan, narx ko'tarilib qolsa hijolat bo'lib qolmaydi, zakat to'ka qilib berdik. Mayli bitgandan keyin ishladik. Xo'p, buni hozir mana nimalari ham 120 ga tushibdi. 120 orasi. Firmalari ham. Firmaning orasi 120. Xo'p, e'tibor berayotgan bo'lsanglar akalar, to'qilib, как положено to'qilib, nima konteynerdan profillarimiz to'qilgan, profilni o'zingizlar tashlanib qo'ymagan. Xo'p, kvadrat metrlari 180 mingdan 350 minggacha bo'lyapti, ko'tarilgan yo'q aka. Yo'q, ashuna, hozircha ashuna. Shu 1 yil oldinga qo'ygan narximiz hali ham ashuna, O'zbekiston bo'ylab. O'zbekistonda xohlagan joyidan turib aloqaga chiqsanglar bo'ladi akalar. Xudo xolasa bu obyektimizni ham xursand bo'lib egasi qabul qilib oldi. Yana bitta yangilik emas, endi biz o'zimiz qo'shib qo'ymoqchimiz. Mabodo agar jilaniyasi bo'lsa, kraskasini olib bersa, ish narxida qilib beraveramiz. Sachib beraveramiz. Kraskasini ham bo'lib qolsin bir yo'li desanglar, ustalar mana shu yerda o'stiradi, sachib ketilaveradi. Keyin savollar bo'lib qolyapti. Tunuka, shipper degan narsalar, ularni ham olib berasizlar. O'sha narx ichida qoqishib beradi akalar. O'sha narx ichida shipper qanday qoqiladi deyapsiz aka, shuni ham bir tushuntirib qo'ying. Ba'zi bir obunachilar. Hozir bitta samarez topyapman mana. Shipper baynancha kattaroq samarezlar bor. 8 lik, 10 lik degan. O'sha samarezda qatadi. Mixta qatirilmaydi. Mixta qatirilmaydi. Ko'pchilik rekasini olib beramiz. Yo'q, rekasi emas, mana ko'rsating. Konteynerda o'zida. Rekasi ichida bo'lgan akalar ko'rib turibsizlar. O'shanga samarezda qatiriladi, moshniy bo'lib. Xudo xolasa. Xohlaylar tunika, xohlaylar shipper. Endi uylarda molxona qilmoqchi bo'lishinglar mumkin, kichkinaroq. Navesta qilishinglar mumkin, dorozaxona qilishinglar mumkin. Yana hali perikos joylari bor. Qilib kelyapmiz, qilaveramiz. Xudo xolasa, hijolat bo'lmasdan aloqaga chiqsanglar bo'laveradi. Haqiqatan videoda boshida aytgandek, kelib kelisha olmay qolsak og'ir bo'lib ketadimi deb bizni xalqimiz shunaqada o'ylaydi baribir hali. Shuni o'ylaydi, hijolatchilikda yomon ko'radi xalqimiz. Unaqa telefon qilyapti. Hijolat bo'lmaysizlar akalar, qo'ldan kelsa boradi, o'lchaydi, tushuntiradi, narx-navoni dogovor qilasizlar. Agar rozi bo'lsanglar, ishni boshlaveradi. Hech tortinmasdan aloqaga chiqib, akasi tashlaveringlar akalar. Xudo xolasa o'sha aytib o'tganimdek kafolatiga ham, turishiga ham, ish jarayonlarini ham xohlasanglar, ustida turib ko'rib olsanglar ham bo'ladi. Joyinglar bo'lsa, o'sha joyinglarda tayyorlaydi, joyinglar yo'q bo'lsa, mulchab kelib turib, tayyorlab kelib o'rnatilaveradi aka. Xudo xolasa. Kiyazbe uyda bo'ladimi? Tomini qilsa bo'ladimi? Bo'ladi. Xudo xolasa bir 2 kun yoki 3 kunda yana bitta syomka qilamiz. Chiqaramiz uyda, aynan uyda chiqaramiz. Ya'ni uylarda, bitta uylarda. Yashaydigan uydagini yo'q 2 kun yoki 3 kunda xudo xolasa syomkasini chiqaramiz. O'tda yonmas, o'sha temirdan xuddi mana shu materialdan qilib chiqariladi xudo xolasa. Endi bo'ladimi degan savollar bo'ladi, lekin biz ichida yurganimiz uchun men uy solganimda to'g'risi yo'q edi bu narsa. Bo'lganda men mashinada qildirasdim.
mana shunda qildirasiz. Ixchamgina ham baquvvat. Endi o'zingizlar bilaverasiz, temir. Kelajakda misol naves qilasizmi, unaqa katta kichkina naves qilasizmi, 10 yil, 15 yildan keyin misol buzmoqchi bo'lsangiz ham, oddiy misol yog'ochdan baribir aka atvot chiqadi-da. Chiqadi. Ming lahlasa ham. Buni kesib turib, o'lchab turib, keyingi strokingizga qo'shib yuborsangiz bo'laveradi-da. Shunisi yaxshi. Ana akalar ko'rib turibsizlar, o'ta ham go'zal holatda bo'lgan. Keyin aka, mas Qirg'iziston, Tojikiston deb aytib ketyapman. Aloqaga chiqishyapti-da, ular ham qiziqishyapti. Ular bilan qanaqa bo'ladi aka muomala? Tamojni yo'l kirasini kelishib olamiz xolos. Bu ashna. Tamojni saqamet deyarli. Qo'shilmaydi, faqat tamojida oldi berdi. Ya'ni kargoda puli deyiladi. Kargoda ikkovimiz bo'lib qo'ysak bo'ldi. Aynan deb tushundim. Kargoda pulini Qirg'izistondan telefon ikkovimiz bo'lib qo'yamiz. Bo'ldi. Shu. Ekranda nomerlarda Telegram bor aka. Hamma yo'q, Telegram, WhatsApp, imo hammasi bor. WhatsApp hammasi bor. Akalar mana ko'rib turibsizlar, qisqagina, lo'ndagina qilib tushuntirib ketyapman. Holinglar uyinglarda tomini yoptiringlar. Borib o'lchab kelib turib pulini chiqarib beradi. Shifri ham o'shaning ichida bo'ladi, qoqish. Bitta ustani olib kelib turib o'lchatsangiz ham bo'ladi, yog'och ustani. Nisbiy bo'ladi. Ikkovini raziyasini solasizlar. Yana keyin bu temir baribir temirda akalar. O'sha to'g'ri bir ikkitasi aytib ota bobomiz qilib kelgan yog'ochdan yog'och yaxshi deb, men yog'och yomon demoqchi emasman. Prosta kelajakda 20 yil, 30 yildan keyin bu narsani olib turib boshqa figurada qilib olsanglar bo'laveradi. Temir baribir temir akalar. Yana nima gaplar bor? Ashan aka yangiliklar. Yangiliklar hozircha yo'q. Agar xalqimizda savol javob bo'lsa, bemalol kommentariyaga yozib qo'yamiz. Yozsin, javob beraveramiz qo'ldan kelgancha. Keyin yana bitta narsa qilaylik aka. Qiziqishyapti. Bitta bonus sifatida. Hop. Shu videoyimizni kommentariyasiga eng yaxshi so'z yozgan odam bo'ladi-da mana. Bo'ladi. Kimi so'zi ko'proq like yig'sa, mana kommentariyaga like bosadi odamlar fikrga qo'shilib. Yig'sa, o'sha odamni masalan 20 ga 5 navesi bo'lsa aka. Hop. 20 ga 5, 25 millionga bitadi misol. Ashuni 15 millionga qilib beramiz. Bitta odamnikin tanlab. Bo'laveradi. Bo'laveradimi aka? Bo'laveradi. Vangillatsa. Faqat shunaqa so'z bo'ladi. Endi uni masalan kirib turib siz ham shu gapiga like bosib olishingiz mumkin-da. Qiziqqan holda. Hali chunki shunaqa so'z gapiradi bizning xalqimiz. Ustalarga eshitdinglar akalar, navesinglar bo'lsa, kommentariyadan foydalanib qo'ysanglar bo'ladi. Xudo xolasa o'zim ko'rib turib 10 kunmi, 15 kundan keyin o'sha odamni shunday skrinshot qilib ko'rsataman sizga. Azizbek qarang, o'zini uyida bo'lmasa ham, mahallasida qiynalgani bo'lsa ham aytaveradi. Faqat o'ziniki bo'lishi shart emas, o'zining uyida. Mahallamda qiynalgan bor, akam mana men yozadim. Shuni qilib bering desa, borib qilib beraveramiz. Yo'q, biz senga kelishuvdik deyilmaydi. Bo'ldi deyiladi. O'sha odam ko'rsatgan joyga qilib beramiz. Yutgan odamni ko'rsatgan joyga borib qilamiz. Ko'rsatgan joyga qilib beramiz. Savob ishlayman deganga mana savobga biz ham sherik bo'lib qolyapmiz akalar. Videoga like bosib, sizlar ham savobga sherik bo'lib qolsanglar, men ham xursandman. Hijolat bo'lmanglar. Ko'pchilik telefon qilib usta asakalik ekan deyapti. Asakalik bo'lgan bilan akalar o'zingizlar o'ylab, bitta odam bilan 1 yil ishlasanglar qanaqa qolasizlar? Akani agar bir aytganda bir xarakteri yoqmaganda men ishlamasdim yoki meni xarakterim yoqmaganda aka ishlamasdi. Xudo xolasa ishlarni chotcha qilib topshiryapmiz. Behijolat aloqaga chiqaverasizlar. Bu yoqqa Qo'rg'ontepa, Qorasuv, Xonobod, qisqasi O'zbekiston bo'ylab xizmat qilaveramiz. Qani men Samarqandlik jigarlarim. Pulni begona qilmanglar akalar. O'zimiz qilyapmiz mana inshaalloh. Telefon qilinglar, boraman, mehmon bo'lamiz, mehmon qilasizlar. Doim aytasizlar, keling deb. Ish safarda chaqiringlar mana. O'zingizlar bo'lmasa tanish bilishlarni qildiringlar, boraylik, mehmon bo'laylik Samarqandlarga ham aka. Ha, xudo xolasa. Behijolat. Aka, ko'p gapirib yubordim shekilli, xafa bo'lishimga yo'q. Aka, siz ham xalq xizmatida charchamang. Alloh omadingiz bersin siz ham. Mobodo telefon qilsanglar ololmay qolsa, mobodo Telegramdan yozib qo'ysanglar, shu ishi bo'yicha deb qo'ysanglar, javob beradi xudo xolasa. Har xil holat bo'lib qoladi-da baribir. Shuning uchun hijolat bo'lmaysizlar. Sog' bo'lasizlar. Hammanglarga omad, qo'llab-quvvatlab har doimgidek bir-birimizni qo'llab-quvvatlab tursak, inshaalloh uzoqqa boramiz. Sog' bo'lasizlar. Hammanglarga omad. Siz ham charchamang aka. Xo'p, Azizbek, omad.